Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah. Savol, bir kishining otasi og'ir kasal bo'lsa, musofir yurtda bo'lsa, otasi uni go'yoki o'lib qolaman degandek chaqirtirsa, aslida otasi aroqxo'r piyanista odam bo'lsa, borishlik kerakmi debdilar. Birinchidan, ota piyanista bo'lsin, aroqxo'r bo'lsin, hattoki kofir bo'lgan taqdirda ham otaga nisbatan siylay rahim uzilmaydi. Siylay rahim degani baribir shundan hol ahvol so'rab qo'yish, kasal bo'lsa ko'rgani borish, muhtoj bo'lsa yordam berish, ana buni parvarish qilish, kofir bo'lsa ham ota-onaga bu narsa to'xtatilmaydi. U kofir ota-onaga yoki shunaqangi aroqxo'r, gunohkor, osiy ota-onaga muomala sizda unga itoat qilmaysiz, xolos. Shunaqangi gunohlarga sizda ham buyursa, lekin baribir unga yaxshilikni qilinadi. Alloh taolo oyatda aytganidek, va sohibuhuma fid dunya ma'rufa. Dunyoda ularga yaxshi munosabatda bo'lgin degan. Va Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldilariga Asmo kelib so'raydi: "Ya Rasululloh, ja'atni ummi wa hiya raghiba fa asluha?" Qala: "Na'am, siliha." Asmoni onasi mushrika bo'ladi. "Ya Rasululloh, ona meni oldimga keldi, siylay rahim qilishimni istab keldi. Siylay rahim qilaymi?" dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilar: "Ha, siylay rahim qilgin", deydi. Shuning uchun agar siz otangizning oldiga borishligingiz diningizga, joningizga zarari yo'q bo'lsa, ya'ni tazyiqlar yo'q bo'lsa va shu xarajatlar boshqaga qodir bo'lsangiz, dunyoning narigi chekkasida bo'lsangiz ham borib ko'rib kelishligingiz joiz bo'ladi. Allohu a'lam.